Bozorda bir ot sotgan odamdan xaridor so'rabdida, otingni aybini aytgin, man qassobman, aybi bo'lsa ayt desa, otni egasi "Otimni o'pkasi teshik" deb javob beribdi. Haligi odam otni olib borib so'yib qarabdi, qassob ekan. Qarasa, haqiqatdan ham o'pkasi teshik. Hayron qolibdi. Oradan bir oycha vaqt o'tib, otni egasini ko'rib qolibdi. "Birodar, avliyomisan nima? Uyga olib borib so'ydim otingni, qarasam, haqiqatdan ham o'pkasi teshik ekan. Qayerdan bilding?" desa, otni egasi aytgan ekanki, "Chunki o'sha otimni bolasi uni ko'zini oldida o'lgan edi, bolasini yo'qotgan edi. Zero bu dunyoda farzand dog'ini ko'rgan mavjudot borki, uni ichi butun bo'lmaydi", deb javob bergan ekan. Hayvonni ham ayirmasin bolasidan, aylanayyin ko'zlaridan, jolasidan, falaklarga o't ketmasin nolasidan. O odamlar, bolalarni o'ldirmanglar. Man tinchman-ku, manga nima deyolmadim. Ichim yondi, tilginamni tiyolmadim. Nasroniymi, musulmonmi, bilolmadim. O odamlar, bolalarni o'ldirmanglar. Azizlarim, mana shu Moskvada 16 dekabrda bo'lgan hodisa, kecha ikkalamiz shuni ko'rib, shu voqealardan haqiqatdan qon bosimlarimiz oshib, ikkalamiz ham dori ukollarni olib, ancha ta'sir qildi, chunki bizda ham bola borda, man ko'z oldimdan ketmadi. Shunchaki nima uchun o'sha bola o'ldirilganiga tushuna olmadik. Shuning uchun ham biz qaror qildik ikkalamiz ham mana shu 2 kun mobaynida. Man boshqa blogerlardan ham, buxorolik blogerlardan iltimos qilardim, hajviy narsa qo'ymaylik. To'g'ri, bizni tirikchiligimiz shu, lekin qo'ymaylik shu kun. Befarq Ertaga. bo'lmaslik kerak bu narsaga. Shu bolani haqqiga duo qilaylik hammamiz. Biz ukam bilan kelishib shu qarorga keldik. Sizlardan ham iltimos qilaman, boshqa blogerlar ko'rayotgan bo'lsanglar, qo'ymaylik shu hajviy. 2 kun shu kulgidan, bachkanalikdan o'zimizni tiyib turaylik. Hech qanaqa zarar ko'rmaysizlar. Bundan hech narsa yutqizmaysizlar. Axlatlaringiz tushib ketsa ketar, boshqa bo'lar. Yana hamma o'zini yo'lida davom etadi, lekin bu narsadan ta'sirlanib, man o'ylayman, boshqalar ham bu narsaga amal qiladi.